Assalomu alaykum barchaga, hurmatli o'quvchilar. Bugun sizga daromadni oshirish deb nomlangan kitobimni bepulga bermoqchiman. Buning uchun YouTube'dagi istalgan video darsimga kirasiz. Video darsga kirgandan keyin kommentariya qismiga o'tasiz. Kommentariya qismida aynan birinchi kommentda Telegram sahifamiz manzili bor, ko'k yozuv mana bu yerda ham bor. Ulanib qo'yasiz Telegram kanalimiz degan joyga bosib, ko'k yozuvga va Telegram kanalimiz chiqib keladi. Bu yerda esa mana bu metod sizni kutib turibdi. Demak, tezda Telegramga ulanib oling. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Jahongir aka, sog'likka oid konsultatsiyaga yozilsam bo'ladimi yoki kurslaringiz bormi? Keyin juda dangisaman. Istig'for va kitoblar o'qiyman, lekin xayollarimni bitta joyga yig'a olmayapman. Bitta insonni yo'qotishdan qo'rqaman. Qo'rquvim kuchli. Shuni o'ylasam tushkunlikka tushib qolaman. Nima maslahat berasiz? Xo'p, birinchi savol, konsultatsiyaga yozilsangiz bo'ladi. Ikkinchidan, dangasalik bu nimadan kelib chiqadi? Qo'rquvdan. Qo'rquv va aniq rejangiz yo'q, aniq bir strategiya yo'q. Kelajak uchun, oldinga harakat qilish uchun sizda aniq o'ylangan qadamlar yo'q. Mana shuning uchun ham sizda dangasalik jarayonlari sodir bo'lmoqda. Xo'p, bitta insonni yo'qotishdan qo'rqaman deyapsiz. Demak, insonlarni yo'qotishdan qo'rqish bu ularga bog'lanib qolganlikni bildiradi. Ularga bog'lanib qolish nima sababdan bo'ladi? Ulardan nimanidir olyapsiz. Qanaqadir emotsiya olyapsiz ulardan. Qanaqadir hissiyot olyapsiz ulardan. Qanaqadir bir narsalarni olyapsiz-da? O'sha insonlardan. O'shaning uchun ham ulardan olayotgan hissiyotlaringizdan ajralib qolishdan qo'rqasiz. O'shaning uchun shunaqa bo'lyapti. Avvalambor o'zingizga mehr berishni, e'tibor berishni, o'zingizni qadrlashni o'ylashingiz kerak, harakat qilishingiz lozim.